hanna qalbili madina li rasulillah atafalqalbuhaia savol men sahih ul buxoriyda kelgan besh ming olti yuz sakson oltinchi <Rabbi> sonli hadis haqida bilmoqchi edim tuya suti va peshobining aralashmasidan saraton kasallarida dori sifatida foydalanishimiz mumkinmi sababi qirol abdulaziz universiteti bitiruvchisi doktor xurshidning ilmiy izlanishlariga ko'ra ushbu aralashma saraton hujayralarini o'ldirar ekan berilgan ushbu savol sahihul buxoriyda kelgan hadis bo'yicha bo'lib unda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ba'zi toifa kishilarga tuya suti va bavlini ichishni tavsiya qilganlar bu ilmiy jihatdan to'g'rimi men sahihul bukhoriyda kelgan ushbu hadisni bundan 3-4 yil oldin taxminan 2017 yillarda facebook sahifamga joylaganimda oradan hech qancha vaqt o'tmay 100 dan ortiq izohlar kela boshladi turli <türlüğe> xil izohlar orasida ba'zi musulmonlar tomonidan yozilgan izoh meni ajablantirdi ularning orasida meni bir muxlisim shunday izoh qoldiribdi doktor zokir men sizning ashaddiy muxlisingiz edim ammo tuyaning usti va bavli haqidagi hadisga ishonishingizni bilib hayron qoldim qanday qilib bu mantiqsizlikka ishonishingiz mumkin ko'nglimni qoldirdingiz endi sizning muxlisingiz emasman yana boshqa bir musulmon kishi siz juda ham aqlli olim kishi edingiz qanday qilib tuya suti va bavli haqidagi hadisga ishonishingiz mumkin bu aqlsizlikku va hokazo deb izoh qoldiribdi avvalo men musulmon birodarlarga shuni ma'lum qilmoqchimanki Allohdan o'zga iloh yo'qligiga va muhammad alayhi assalom allohning elchisi ekaniga iymon keltirgan biz musulmonlar uchun birinchi o'rinda turuvchi hidoyat kitobimiz bu qur'oni karimdir qur'oni karim eng yuqori turuvchi qo'llanmamizdir u hamma narsadan ustun turadi ikkinchi o'rinda esa sahih hadislardir ma'lumki allohning kitobi qur'ondan keyingi o'rinda sahih ul buxoriy kitobi turadi agar qaysi bir musulmon kishi ma'lum bir hadisga yoki qur'on oyatlaridan biriga tushunmasa yoki tushunishda qiynalsa ahli ilm kishidan meni mana bu oyatga yo hadisga iymon keltiraman biroq buni tushuna olmayapman iltimos menga tushuntirib bering deb so'rasa muammo bo'lmaydi yoki ba'zi bir kishilar mendan men qur'onga iymon keltiraman faqat buni boshqa iymoni zaif musulmonlarga yo g'ayri dinlarga qanday tushuntirsam bo'ladi deb so'rashadi de. bu kabi savol berish to'g'ri biroq sahihul buxoriyda kelgan bu hadis noto'g'ri yoki qur'ondagi bu oyat xato deyish bu mo'min musulmon kishiga xos emas qur'oni karimning nahl surasi qirq uchinchi oyatida hamda anbiyo surasi yettinchi oyatda agar bilmasangiz zikr ahlidan so'rang deyilgan ya'ni tushunmasa bilmasa ahli ilm olim kishidan so'rash kerak ammo qur'ondagi oyatni yoki sahih hadisni xosatan sahih ul buxoriydagi hadisni inkor qilish musulmon kishiga xos emasdir keyinroq facebookda men bunga javob berganimdan so'ng alhamdulillah barcha izohlar to'xtatildi ammo ilm fanni mantiqni qur'on va sunnatdan ustun qo'yuvchi ba'zi musulmonlar holati meni taajjubga soldi biz musulmonlar uchun birinchi o'rinda turuvchi kitob bu qur'oni karim hamda sahih hadislardir xosatan sahih ul buxoriy kitobi yuqoridagi hadisga keladigan bo'lsak bu hadisni tushunishda ulamolar orasida ixtilof mavjud tabiblar tomonidan uzoq yillar davomida olib borilgan tadqiqotlar natijasida ma'lum bo'ldiki tuya suti va bavlidan ma'lum bir kasalliklarda dori sifatida foydalansa bo'lar ekan barchamizga yaxshi tanish bo'lgan abu ali ibn sino g'arbda avitsena nomi bilan mashhur bu tabib o'zining kitobida badaviylarning najih deb nomlangan tuyasini suti hamda bavli foydali ekanini yozadi bugungi kunda ham tuya suti va bavlini laboratoriyada testdan o'tkazish orqali tarkibida bir qator foydali moddalar borligi aniqlandi jumladan albuminlar proteinlar topildi agar izlab ko'radigan bo'lsangiz bunga o'xshash bir qancha ilmiy tadqiqotlar o'tkazilganiga guvoh bo'lasiz men sizga shulardan ba'zilarini keltirish bilan kifoyalanaman mikrobiolog olim doktor ahlam al avadiy tadqiqotlardan so'ng quyidagi xulosaga keldi tuyaning bavlini ma'lum bir ter kasalliklarida malham qilib surish mumkin ekan masalan ekzema allergiya terining kuygan qismlari hamda turli infeksiyalarda qo'llash mumkin ekan yana bir doktor faten abdurahmon xurshid tomonidan o'tkazilgan tadqiqotlardan shu ma'lum bo'ldiki tuya suti va bavlidan saraton kasalliklarida foydalanish mumkin ekan saraton kelib chiqishi va terapiyasi nomli jurnalda tuya suti va bavlida antisaraton xossasi mavjud ekani shu sabab bundan dori sifatida foydalanish mumkinligi eslatib o'tilgan bu kabi ko'pgina ilmiy jurnallarda tuya suti va bavli teri kasalliklari hamda saratonda foydali ekani tasdiqlangan shuning uchun buni bilmasdan turib men bunga ishonolmayman deyish to'g'ri emas bu vaziyatda siz ahli ilmdan so'rashingiz kerak ahli ilmlar orasida tuya bavlini ichish borasida ixtilof bor shuning uchun sog'lom kishilar tuyani sutini ichish bilan kifoyalanish kerak agar bemor tuya suti bilan birga uning peshobini ichsa tuzalishi ma'lum bo'lsa va boshqa davo yo'qligi ko'p tajribalardan o'tgan bo'lsagina tuya bavulini ichish joiz bo'ladi umuman olganda sahih hadislarga iymon keltirish bizning vazifamizdir keyinroq ilmiy tadqiqotlar <laughs> qilib tekshirib ko'rishimiz <laughs> mumkin biroq ilm fan bizning hadisga iymon keltirishimizni yoki <laughs> keltirmasligimizni <laughs> belgilab bermaydi shunday bo'lsa-da, men tuya suti va bavli borasida bir qator ilmiy izlanishlarning xulosasini sizga keltirdim suyukli payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning tavsiyalari bugungi kunda o'z tasdig'ini topdi bu hadis sahih ul buxoriy kitobining olti ming sakkiz yuz ikkinchi sonli hadisida kelgan bo'lib unda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga urayna qavmidan bir qancha odamlar musulmon bo'lish uchun keladi ularga madina havosi to'g'ri kelmay ranglari sarg'ayib qornlari shishib ketadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularga madinadan tashqaridagi zakotdan yig'ilgan tuyalarning sutlari va peshobidan ichishni buyuradilar ular shunday qilishdi va tuzalib ketishdi bir ming to'rt yuz yil avval zikr qilingan mana shu hadisning tasdig'ini ilm fan bir necha yuz yil avval topdi ibn sino bu haqida kitob yozdi demak payg'ambarimiz bir ming to'rt yuz yil ilgari qilgan tavsiyalarini bugungi kun tibbiyoti ham maslahat bermoqda bugungi kunda ham payg'ambarimiz aytganlari to'g'ri ekani ilmiy izlanishlar natijasida o'z tasdig'ini topdi sog'lom inson tuyani sutini ichish bilan kifoyalangani yaxshi bemor kishi esa tuya suti bilan birga uning peshobini ichsa tuzalishi ma'lum bo'lsa boshqa davo yo'qligi ko'p tajribalardan o'tgan bo'lsa tuya bovulini ichishi joiz bo'ladi umid qilaman savolingizga javob bera oldim madina studio tv dunyo bo'ylab qalblarga iymon ulashib kelayotgan mashhur islom da'vatchi olimlarning suhbatlaridan tarjimalarni havola etadi marhamat tomosha qiling fikr yuriting ulashing obuna bo'ling madina studio tv ilm ila iymon sari yo'l ilm ila iymon sari yo'l